Assalomu alaykum. Londondan BBC O'zbek barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Ulsevar Zamon. Va nihoyat tinchlikka umidlar va xavotirlar manzarasida Taliban bilan sulh muzokaralari ertaga boshlanishi kutiladi. Abdullo Dohil afg'on rasmiylari Dohaga jo'nab ketishgan. Faryobda faqat va faqat ayollarga xizmat ko'rsatuvchi restoran ochilgan. Bir kambud esas bo'ladik. Xushbaxtona ana bunoq iqdomlar bo'lyapti, bunoq iqtikorlar bo'lyapti ayollar tariqidan. Portlashdan parchalangan Bayrut siniqlarini qayta tiklashga urinayotgan musavvir hikoyasi. Afg'oniston hukumati va Taliban o'rtasida uzoq kutilgan sulh muzokaralari ertaga Dohada boshlanishi kutiladi. Yig'in ochilish marosimida ishtirok etish uchun Milliy yarashuv kengashi rahbari Abdullo ham hukumat hay'ati bilan birga Qatar poytaxtiga jo'nab ketgan. یک روز تاریخی باشه، آغاز یک هوا بسیار کلان انشاءالله باشه برای افغانستان. Havo qo'nalg'asida jurnalistlarga gapirarkan Abdullo janoblari buni Afg'oniston uchun tarixiy kun deb atagan. Muzokaralar Afg'onistonning uzoq yillik qurolli mojarolariga barham berishiga umid qilinadi. Tafsiloti bilan BBC xabar nigori Fazil Ahmad Yolg'iz. Uzoq muddat davom etgan tortishuvlar va naqarorliklar ortidan nihoyat yuzma-yuz muzokaralar boshlanishi yaqin ko'rinadi. Amerika tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo allaqachon Dohaga jo'nab ketgan. Dohaga yo'l olgan uchoqda Pompeo janoblari muzokaralar ahamiyati haqida gapirgan. Shanba kuni ertalab biz oxirgi 20 yilda ilk bor ikki tomon afg'onlarimiz atrofiga o'tirib, mamlakatga qanday qilib tinchlik olib kelish yo'llarini mubohasa qilish uchun uzoq muzokaralarga kirishlarini kutmoqdamiz. Toliblar qator majburiyatlarni o'z bo'ynilariga olganlar. Bizning qo'shnilarimiz sonini sifrga tushirish va'damiz ular o'z va'dalarida ne qadar turishlariga shart qilib qo'yilgan. Muzokaralarning tarixi belgilangan hamda mamlakat ichkarisida va ham tashqarida Afg'oniston kelajagi uchun tarixiy sahifa sifatida talqin qilinmoqda. Oxirgi kunlarda mahbuslar almashuvi ustidan yana kelishma uchliklar kuzatildi. Nihoyat xorijiy davlatlar ozod etilishiga qarshi bo'lgan 6 Taliban mahbusi Qatarga olib borilgani rasman tasdiqlandi. Ushbu mahbuslar o'ta xavfli bo'lgani aytilib, chetilliklarni o'ldirganlikda ayblangandi. Fransa va Avstraliya davlatlari ozod etilishiga qarshi chiqqandi. Muzokara hay'ati tarkibida ayollar ham bor. Ulardan biri Habiba Sirobi. U muzokaraning ilk bosqichi o'zaro ishonchni tiklash va otashkesin borasida bo'lishini bildirdi. Of course, it will be several rounds. Albatta, muzokaralar bir necha bosqichda bo'ladi. Ilk bosqich bu tayyorgarlik va tashkiliy masalalar. Muzokaralarni qanday tashkillashtirish muhim masala. Ya'ni ilk bosqich muhim bir ishga kirishilishidir. Biz bir-birimizga ishonchni tiklashimiz kerak. Avval ham Doha va Moskvada ba'zi uchrashuvlar bo'lib o'tgandi albatta, lekin bu gal bu rasmiy muzokara. Bu endi shunchaki suhbat emas, bu rasman muzokara. Muzokaralarning ochilish marosimida Afg'oniston Milliy yarashuv oliy kengashi boshlig'i Abdullo tashqi ishlar va Afg'onistonning tinchlik bo'yicha davlat vaziri hamda jamhur raisining sulh bo'yicha maxsus vakili ham qatnashishi e'lon qilindi. Azizlar, Taliban bilan muzokaralar Afg'onistonga nihoyat oromlik keltirishiga umidvormisiz? Fikrlaringizni Facebook'dagi BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga yo'llang. Barnomalarimizni to'liq shaklda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Urdun poytaxti Ammanga yaqin Zarqazah shahridagi Urdu omborxonalarida bir kichik yirik portlash ro'y bergan. Ijtimoiy tarmoqlardagi videoda yirik sariq rangli portlashning ko'kka o'rlagani ko'rinadi. Mulozimlarga ko'ra, portlashga eski qurol aslahalar omborida barqiy nosozlik sabab bo'lgan. Qurbonlar va jarohatlanganlar haqida xabar berilmagan.
Yunonistonning Lesbos oroldagi yong'in ortidan boshpanasiz qolgan qochqinlarga boshpana topish harakatlari davom etmoqda. Uchinchi tundirki qochqinlar yo'l chetida ochiq havoda tong ottirishgan. BBC xabar nigori Moriya jamlog'i vayronalarda bo'lgan. Uning aytishicha, mahalliy aholi va qochqinlar o'rtasida ziddiyat ortib bormoqda. Fransiya, Olmon va Holland 452 yaqin bolalarni qabul qilishlari mumkinligini aytgan. BBC o'tkazgan so'rovga ko'ra, Afrika, Osiyo va Lotin Amerikasining kambag'al davlatlari koronavirus tufayli Yevropa yo Shimoliy Amerika mamlakatlaridan ko'ra ko'proq ijtimoiy tengsizlikdan jabr ko'rishmoqda. So'rov natijalaridan pandemiya kambag'al oilalarga ko'proq salbiy ta'sir qilgani anglashiladi. Moliyaviy mushkulotlardan erkaklardan ko'ra ayollar ko'proq qiynalishmoqda. Faryobda esa faqat ayollarga xizmat qiluvchi restoran ochilgan. Restoran xo'jayini ham, unda faoliyat qilayotganlar ham ayollardir. Maymanada bundan oldin ham ayollar uchun yemakxona ochilgan, ammo pandemiya bois moliyaviy mushkulotlarga uchrab yopilib qolgan. Maymanadan jurnalist Zohir Aniq ayollar izni bilan yangi restoranni ko'rishga muvaffaq bo'lgan. Bu joy Faryob ayollari uchun yagona restoran. Restoranning boshqaruvchilari va mushtariylarining barchasi xotin-qizlardan iborat. Tabiiyki, bunday makonlar ko'proq ayollarni jalb etadi. Ular uchun maxsus bir restoranning ochilishi juda muhimdir. Bu ayollarga bir fazoy munosib be xotir sarf g'izo va hamchunon bo'la oladiki, vaqti bu restoran kattaroq bo'lsin, bir tadod ayollarga zaminiy ish musoib bo'lsin, kada qalasi hozir iqtisodiy ular ham qatqifo bo'lsinlar. Bruz men ittifoqan fursat bo'ldi, bir tadod hamkorlarim bilan burga g'izo sarf qilmoq uchun kelibdi. Harchand Facebook tariqidan eshitdikki, masalan, g'izoni kayfiyati yaxshi va fazoy restoran yaxshi. Bruz yaqindan ko'rdim, juda ham quvondim. Voqan menulari yaxshi ekan, mutafovutroq boshqa restoranlardan va kayfiyat g'izo ham yaxshi edi. Xo'p, har ishda ibtidosiga girtay qiyinchilik bor, mushkulotlar bor, vali inshaalloh ki bular rafa bo'ladi. Bundan ranjildik, bizlarning viloyatimizga shuna bir fazo yo'q, ayollar haqiqatan rohatli bilan har vaqt xohlasalar kelsalar, dashka g'izo yesinlar, yo g'izo sarf qilsinlar. Bir kambud esos bo'ladik. Xushbaxtona mana bunoq iqdomlar bo'lyapti, bunoq iftikorlar bo'lyapti ayollar tarixidan. Inshaalloh ki ayollar bu orzusiga yetadi va boshqa ayollar ham tashviq bo'ladi. Ular ham boshqa iftikorlar qilsinlar shu ayollar uchun va bizlarga ko'p muhim bu masala. Yaqinda o'z faoliyatini boshlagan bu restoranda qarib 10 ayol ish bilan ta'minlanmoqda. Namida barmoq mosh metamam, dekor mekanim xo'p. Bu biz ayollar uchun yaxshi ish bo'ldi. Masalan, 2-3 ayol bo'lib ovqat pishiramiz. Bu yerda faqat ayollar bor. Bu biz uchun munosib joy. Bizlar ko'p shu mardokasi nesta g'ayri zano degan ishkasi nesta, mo bizlar xush asti. Shaxsiy tashabbus bilan chiqqan Farida Amiri restoranga qarib 100 ming afg'on sarmoya kiritdi. Bu yaratilgan sharoitlar samarali natija berishga umidvor. Shipala muassil, men muassil rishtey jurnalizm va xohladim ki buni yoniga muassilimni yoniga men bir vazifa boshqa ham bo'lsa ki tashabbusi ko'chatdi, shuro qildi. Men bu tariqdan xohladim ki ham imror mashiyat qilay va hamchunon boshqa kishilarni tashviq qilay, hadaqal kelsalar vatanlariga xizmat qilsalar har tariqadan ki bo farz misol bizani hadafi biz bu emas ki har kim bir katta oyat bilan kelsin, sahnaga kelsin va bir ish qila olsa, hadaqal biz o'sha zaminiki bizlarga musoid bo'lib o'shandan katta istifoda qilsak ko'p yaxshi bir ish bo'la oladi. Ko'p umidvorman. Nima uchunki Faryob, u Faryob qadim emas ki necha yil oldin edi va mardimimiz ham g'irtay ruhshan bo'lib, tila fikrlari ruhshan bo'libdi. Inshaalloh ki buni muqobiliga qaysi mamonat ko'rsatmaydilar va har kishi keladi, bir vazifani shuru qiladi, taban va bir silsila mamonatlar bilan bir silsila mushkulot uchrashlar bilan bular barqurt qiladi. Ammo bizda har hadafi bizga ki bir dafa yiqilsak biz boshqa to'xtay olmasaymiz, burga sharm kerak. Bizda har dafa ki masalan bizani muqobilimizga bir ish g'ayri insoniy yo bir ish masalan ki bizani xohlasa hadaf bizdan hadafimizdan qo'ysa bizga muqobillarga to'xtaymiz, inshaalloh boshqa midoma beramiz va piruz bo'lamiz inshaalloh. Bundan bir necha oy oldin ham Maymanada ayollar uchun maxsus restoran ochilgandi.
Ammo COVID-19 karantini sabab moliyaviy muammolarga duch kelib, o'z faoliyatini davom ettira olmadi. Faol ayollar turli sohalarda o'zlaridan ibtikor ko'rsatgan xotin-qizlarni himoya qilinishini so'raydilar. Sektorlar davlatiy va xususidan xonahotlardan xosdor biz bu ki bu ayollarga zamini ko'proq rushd faroham qilsalar boshqa ham boshiga xonimlar bor ki ular ham shundoq himmatlari bor ular ham qila oladilar ki do'kon ochsalar restoran ochsalar va o'zlari bir tijoratni shuru qilsalar ki ham o'zlariga bir iftixor bo'ladi ham zamini rushd va ishtig'olzoyi boshqa banvonlarga masoib bo'ladi. Xavfsizlik to'la ta'minlanmagani va an'anaviy qarashlar tijorat yurg'izuvchi ayollar uchun muhim sabablardan sanaladi. Lekin shunday bo'lsa ham jamiyatda o'rnatilgan an'analarga qaramay, ayollar tijorat sahnasiga chiqib, bu sohani asta-sekin zabt etmoqdalar. Bayrutning 15 yillik ichki urushlardan omon qolgan tarixiy obidalari ko'pi o'tgan oyga portlashda jiddiy shikastlangan. Aksar binolarda bir musavvir qo'lidan chiqqan oynalar bo'lgan. Halokatli portlash musavvir Maya Husayniyning 20 yillik mehnatini yer bilan yakson qilgan. Hozirda musavvir ularni qayta tiklashga bel bog'lagan. Bayrutning katta tarixi yo'q bo'ldi. Mening 20 yillik mehnatim tuproqqa belandi. Biroq Bayrut hali yashaydi. Bas. La. Hidal fi Bayrut. Rangli oynalar bilan ishlovchi rassom Bayrutni qayta tiklamoqda. Maya Husayni. Men rangli oyna bilan ishlovchi rassom Maya Husayniman. Ustaxonamni 40 yil oldin ochganman. Husayni o'nlab yillar davomida Bayrutning 1975-90 yillardagi fuqarolar urushida vayron bo'lgan tarixiy rangli oynalarini tiklash bilan shug'ullandi. Shug'li zuzajiyat. Bu san'atning juda qiyin turi. Men bunga qalbimni berganman. Endi bo'lsa mening 20 dan ortiq loyihalarim yer bilan bir bo'ldi. Lebanon poytaxtidagi portlash 200 dan ortiq odamning yostig'ini quritdi. Butun shahar bo'ylab binolarni vayron qildi. Sursaq muzeyumi urushdan oldingi holatiga keltirish uchun bir yil vaqt ketgandi. Nima his qilyapman? Bir vaqtda ham yig'ladim, ham kulgim kelyapti. Bu rangli oynalarni o'rnatganimizda qanday quvonganimiz hamon yodimda. Hech narsa qolmadi. Bularni ko'rib, men hech narsa his qilmayapman. Ikki yildan so'ng nafaqaga chiqishni o'ylagandim. Endi esa 10 yildan ortga surildi. Yoshlar barcha umidlarini yo'qotdi. Qizim Lebanondan ketishni o'ylayapti. Odamlar portlashdan oldin ham idoriy fasod, iqtisodiy inqiroz va siyosiy beqarorlikka qarshi oylab namoyish o'tkazishayotgan edi. Maya faxrlanadigan loyihalardan biri 19. asrga oid Avliyo Lui ibodatxonasi edi. Qalbim og'ridi. Kalisoga 2 yillik mehnatim singandi. Lekin yana boshidan boshlaymiz. Yana o'sha rasmlarni chizaman. Yana hech narsa bo'lmagandek bo'ladi. Biroz vaqt oladi, lekin biz Bayrutni qayta quramiz. Bunga ishonchim, kuchim va xohishim bor. Bir kun olamdan o'taman, biroq ishlarim qoladi. عندي قوة وعندي إرادة يعني أنا رح موت بس شغلي رح يضل هون. Va nihoyat Meksiko havo qo'nolg'asi hududida muz davri mamontlari qabristoni borligi ayon bo'lgan. Olimlar qazilgan yerlardan borgan sari ko'proq hozirgi fillarning qarindoshlari bo'lmish mamontlarning suyaklarini topishmoqda. BBC yangiliklari bugungi ana shular, oqshomingiz xayrli o'tsin.